Eng sifatli ko'rpachalarimizga chegirmalar davom ettiramiz. Chegirmali ko'rpachamiz uzunligi 3,5 metrli, orqasi kadifelli, chekkalarida toza popi qilingan bo'ladi. Keyin o'rtasida замок lari ham bor, секретный qilib qo'yilgan, yaqinroq. Mana замок lari ham yaxshi ishlaydigan, choklari tekis. Choklarga alohida e'tibor berasizlar. Bunaqa ko'rpachalardan tag'in 10 xilni ko'rsatib o'taman. Aynan shu ko'rpachamizni серый цвет i astarlari ham o'ziga moslangan. Elektr цвет dagi ko'rpachamiz. Тигровка gulli ipakli ko'rpachamiz. Тигровка gulimizni elektr цвет i. Eng trenddagi ko'rpachamiz, bundan yana ikki xili bor. Elektr цвет dagi ko'rpachamiz. Бордовый цвет i. Siz bu ko'rpachani aniq bunaqa narxga ko'rmagansiz. Xuddi shu ko'rpachamizni бордовый цвет i. Eng oxirgi elektr цвет dagi ko'rpachamiz. Bu ko'rpachalarimiz sotuvdagi narxi 600 ming so'm, siz chegirma narxida 450 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Shoshiling, chegirmadagi ko'rpachalarimiz soni chegaralangan.